O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining pasporti haqida shoshilinch xabar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchi. Kanalimizga xush kelibsiz. Jahonda va O'zbekistonda sodir bo'layotgan yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda endilikda GoPass mobil ilovasi ko'rinishida fuqaro pasportining raqamli profili paydo bo'ladi. Ilova smartfonga o'rnatiladi va unda pasport, diplom, mehnat daftarchasi, haydovchilik guvohnomasi kabi ko'plab hujjatlar jamlanadi. Sodda qilib aytganda, fuqaroning barcha hujjatlari doim yonida telefonda bo'ladi. Bu esa o'z navbatida vaqt va puldan tejashga, og'izbozlikni kamaytirishga hamda ovoragarchiliklarni oldini olishga yordam beradi, deyiladi xabarda.